Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, siz bilan Jalolbek Masharipov. Bu videomizda sizlara yer o'rnini ko'rsataman. Bu yer o'rni Xiva shahrida joylashgan Tashyakda. Adresini to'liq tushuntirib o'tadigan bo'lsam, mana shu yo'ldan ketaversangiz, bir 100 metr yurib Arzu to'yxonasi bor. Arzu to'yxonasi desa, orientir tushunasizlar, bilasizlar, ko'p odam bilishi mumkin. Arzu to'yxonasini orqa tarafında. Bu yerda o'sha gaz bor, gaz zo'r kelib turibdi. Svet hamma narsasi bor. Fundamenti tayyor. Ya, fundamenti. Ish yerdan boshlanadi. Bu yana qo'ng'ish tarafiniki, garaj qo'ng'ishiniki. Ish yerdan fundamenti bu yana. 600 kvadrat metr. Shundan tutib to fundamentini ham aytib o'tadigan bo'lsak, fundamenti addilni. Bu yan qo'ngishiniki, bu yan shu sotiladi uni. Xo'p. Bu yan haddini aytadigan bo'lsak, u paxsani ko'rdingizlar, paxsa odim. Keng joy. 600 kvadrat metr. Bu yan pajarni Arzu to'yxonasi ko'rinishi deb namunali joyda Arzu to'yxonasi. Shu orqa taraf. Gaz, svet, suv, vodoprovod o'tgan tayyor hamma narsa. 600 kvadrat metr. Shuna haddi. Otas taraf. Xo'jalik joylari ko'p. Bu yerda sho'r yo'q. Ko'pchilik so'rashi mumkin, sho'r ochmaganmi, lekin bellarda sho'r yo'q, zo'r. Ninjining joyi. Bu yerni chasom dedingiz? 13 ming dollar deb turibdilar. Kelishilgan holda sotiladi. Gastorva. 13 ming dollar. 600 kvadrat. Telefonlarni ekranga chiqarib qo'yamiz do'stlar. Bemalol telefon urib, yangi savollaringiz bo'lsa berib, savollaringizga javob olishingiz mumkin. Eslatib o'tamiz, 13 ming go'k, 600 kvadrat metr. Gaz, svet, suv hamma narsasi bor. Suv o'tib turibdi, gaz bor, svet tayyor. Yana takrorlab o'taveraylik. Do'stlar, ko'p odam aytishi mumkin. Nacho munchalim qimmat deyishlari mumkin. Fundamenti tayyor, nacho desa. Ota zo'r, ulli. 600 kvadrat oz emas. Sizlarga hamma ishlarni omad do'stlar. Sizlar bilan Jalolbek Masharipov. Telefon nomerlarini ekranga chiqarib qo'yamiz.